Nexus sürücülerine 2017 4. paytisi avtomat karabka Nexus 3 avtomobili polni navrat qilingan videorolik davomida ko'rib o'tamiz. Olat gollar bo'lsa videoni oxirigacha ko'rib bog'lanamiz. Barcha yangilik son siz bilan Surxon media kanali. Bugungi videoda hamiz uydan Nexus 3 sotilar ekan polni navrat qilingan, yeshiklar polni tapidasigacha shumka qilingan Nexus 3 avtomobili sotiladi. Videorolik davomida ko'rib o'tamiz. Oladiganlar bo'lsa bog'lanasizlar. Nexus 3 da yiliga kelsak 2017 4-inchi paytisi avtomat korobka Nexus 3 avtomobili. Nexus 3 olaman degan omlatchamizdan oldi qismi ko'rasizlar. Faralar ichida fara terilgan, pavorachilar yana fotvarninglar bor. Motor qismiga changi bilan turib hali yuvilmagan. Xo'p, motorlar ochilmagan, yurgani 90 000 km yurgan. 1.5 motor, 16 klapanlik konditsionerlari bor. Benzinda hali gaz stanovka qilinmagan Nexus 3 avtomobili. Mashina biron joyi urilmagan, toza mashin. Xo'p, balonga kelsak, katta shirokka balon qo'yilgan, qimmat saka diskalari qo'yilgan, 215 ga 45 ga 17 lik saka diskka charmxo yumshoq balon qo'yilgan. Ko'ryapsizlar? Nexus 3 olayotganlar bo'lsa, akamiz qiziqib, hamma joyini 3000 dollarga navrat qilganman, deyapti. Eshiklar tarpidagacha shunga bo'lgan. Xo'p, mana ki pishalkalari. Xo'p, samochlarni ko'ryapsizlar. Xo'p, yurganiga kelsak, mana ki 90 000 km yurgan, 9296 km. Polni navrat qilingan nimalar ham, tablolar ham. Xo'p, video registratorlar bor. Mana samochlarni ko'ryapsizlar, qanaqa chiroyli samochlar, juda akkuratni saqlangan avtomat korobka Nexus 3 avtomobili. Eshikgacha shumka bo'lgan, tapidalarga shumka bo'lgan, ya'ni xo'p. Xo'p, mana ki samochlari. Xo'p, orqa stop faralar ham qimmatidan qo'yilgan, mana ko'ryapsizlar, boshqacha stop faralar qo'yilgan. Xo'p, orqa qismda esa kolonka, mana ki qimmat slitr kolonkalar qo'yilgan. Basti juda zo'r beradi, hozir buni qo'ysam after spray tushadi. Buni mashinada kelib ko'rib, albatta savdoqlar zapaskasi hali tushmagan, zapaskasigacha yangi. Puliga kelsak, necha pul ekan deb o'ylashingiz mumkin. 2017 4-inchi paytisi avtomat korobka Nexus 3 avtomobili benzinda 10500 dollar baho qo'yapti akamiz. O'zi 10500 dollarga olgan, mayli qo'yilgan narsalarni hisobga olmaydi. 10500 dollar sotamiz deb. Agar pulini arzonroq kelishtirish iloji yo'qmi desa, navratlarni polni yechib olaman deyapti, kelishtirib beraman deyapti. Aka, navratlarni yechib olsa narx qancha bo'lar ekan? Navrat qilingan narsalarni yechib olsa qanchaga beradi? Agar navrat qilingan narsalarni yechib oladi, 9 ming dollarga beramiz deyapti. Agar navrat qo'yilgan narsalar hammasi joyida tursa, biron narsa yechilmaydi, 10500 dollar baho qo'yapti. Oladigan odamlar bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilasizlar. Adres Surxondaryo viloyati Sariosiyoda turibdi Nexus 3 avtomobili. Videomizni yoqqan bo'lsa, albatta like bosib, pasta qilishni unutmanglar. Nexus 3 olaman deganlar bo'lsa, marhamat 2017 4-inchi paytisi avtomobil korobka Nexus 3 avtomobili. Toza Nexus 3lardan.